Yakınlarım, yakınlarım, assalomu alaykum. Sizlar uchun вообще zo'r, arzon, prema bez o'rtakach egasini o'zidan 4-etajda 3 xonali 60 kvadrat metrli zo'r xonadonni savdoga qo'yibmiz. Toshkent shahar Uchtepa rayonida 31 kvartalda joylashgan 4-etajli 4-etaji remontlari srednyi. Pastdagi nomerli egasiniki. Sizlarning aga shu joylarda sotiladigan joylaringiz bo'lsa, haqiqatdan kelishtirib berib yuboraman desiz, realni narxlarga, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqsiz, bizdan har kuni quruq yer so'rashadi. Mana sizda agar bo'lsa, siz imminda tanishlaringizda bor bo'lsa agar quruq yer, 2 xona, 3 xonali domlar kelishtirib beraman desiz, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqing. Bo'tdi. Maktab, bog'chalar mana yonma-yon ekan, bir qadam. Mana bunaqa bolalaringiz o'ynaydigan joylar bor ekan. Mahalla tinch, sokin, katta ko'chaga ham yaqin ekan, hamma sharoitlar bor ekan. Yuringlar, bir chekkadan ko'rsatamiz. Mana shu to'ridagi podyez, qaraylik kiravurishlarda ko'm-ko'k gullab turibdi, daraxtlarda siyremmi? Nima ekan bu? Yili olmaga ham o'xshaydi. O, ana prodayotsiya deb yozib qo'yilgan. 4-etaj, rishotkalari bor. Mashina qo'yadigan joylar bor. Birinchi emas, ana 2-chi podyezddan kirar ekanmiz. U yoqdan bir 4-chi podyez bo'lsa kerak. 4-etaj. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Yuringchi operator, bir ko'rsatinglar. Ey yaqinlar, biz hozir ishga ham olyapmiz. Hamkorlikka O'zbekim uylarimni telefon orqali pul topmoqchi bo'lsanglar, kuniga 500 ming dollar tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Bizga ayol kishilar kerak, uyda o'tirib zo'r daromad qilishga. Yuringchi. Ana shu podyez 4-etaj. 3 xonali kvartira. Yuringchi operator. Yaqinlarimiz, yaqinlarimiz. Mana chiqib oldik 4-etajga. 31-chi xonadon. 3 xonali. Общий 68 kvadrat metr ekan. Pastda 60 kvadrat deyordim, adashdim. Men bor, uzr, remontlari zo'r ekan. Hozir bir chekkadan kiramiz. Yuringchi operator. Bismillahirrohmanirrohim. Qaraylar, zo'r. Mana shkop, hamma narsa qoladi. Shkoplari misol uchun devorga qotirilgan, hamma narsasi qoladi. Qolganini klientman uy egasi bilan gaplashib olasizlar. Mana kiravurishda kattagina kalidor. Kalidordan to'g'riga o'tsak, hozir zallari. Oxirigacha ko'ringlar, narxlarigacha yetamiz. Mana bu yo oshxonasi. U yo tarafda mana eshikni orqa surlar ekan, endi ichkarini ko'rsatmayman deyishdi. Orqa tarafida ham xuddi shunaqa kenglikda 3 metrdan oshiq yaxshi remontli xona bor. Unaqa remontsiz emas ekan. Eshik romlar almashgan mana Akfa profil setkalarigacha bor. Pastda mana 62-chi poliklinika, oilaviy poliklinika yaqin ekan. Maktab, bog'cha, mana bu kuxni mebellari hammasi qoladi deyaptilar. Gaplashsanglar, pardalar hammasi shu joyga tikilgan, shu joyga mana bu tashalgan paloslar hammasini qoldiraman deyaptilar. Narxini aytaman. Oxirigacha ko'ringlar sizlar faqat yuringlarchi. Mana sanuzel xonalari ko'rsating. Sanuzel xonalari ham razdelni bo'lingan. Kiringchi mana vanna xona. Kafellangan paryatka. Mana vannalarini ham bor. Mana ozoda vannalari. Yuringlar. Mana bu yerda yotoqxona. Kattalar uchun razmeri ham bir 3,5 metrga 3 metr. Mana bu yerda tashqariga qaragan romlari bor. Bemalol mana ko'chalar ko'rinib, shundoq betonkadan shundoq kirganingizda dom. Uchtepa rayon, ipodrom, urizor hammasi mana bir qadam. Olib qolinglar algoritm. Startiv narxini bo'tdi, hozir zalni ham ko'rsating. Startiv narxini 82 ming so'rashyapti. Mana zal. Kattagina 5 metrga 3,5 metrli zal lyustralari qoladi deyishyapti. Endi stol ustunli gaplashasizlar. Mana bu yerda yana bitta spalni xonasi, remontlari zo'r, yaxshi joy. 3 metrga 3,5 metrli kattagina zal. Startiv narx 82 ming. Bemalol savdolashinglar, ko'pchiligingiz cheriz bank berarmikinlar, sotarmikinlar?
berishadi. İyi bular o'rniga joy olib qurishmoqchi. Agar kimdadir 2 sotli, 3 sotli yer bor yoki barter qilmoqchi uchastka. Endi onaqon sekin oyoq og'rishi boshlabdi. Pastroqqa tushish kerak deyapti. Uylarim zo'r, rayonlar zo'r deyaptilar. Prosta yoshim uchun katta bo'lib qolgani uchun 4-etajga qiynalyapman deyaptilar. O'tgan yosh oilalarga zo'r bog'cha, maktab, poliklinika, hamma narsa, masjid, yaqin bozorlar, yaqin joy. Mana kelinglar, gaplashinglar. Nobodo kichkinaroq 4-5 xonali bir kompaktning uchastkalar bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqinglar. Sizlarda ham shunaqa domlaringlar bo'lsa, domni sotib uchastka qilmoqchi bo'lsangiz ham tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Bizda yana umra safarlari bor. Yana ovotgan joylaringizni bemalol hujjatlarigacha tekshirib berishimiz mumkin. Keyin kelajakda kuyib qolmasligingiz uchun o'zingizlar ehtiyot qilinglar. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. O'zingiz ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar. Kelayotgan hayitlaringiz bilan.